Ilgarilari bunaqa mashinalarda raislar, hokimlar yurgan bilsanglar. Bularni o'rnida Volgalar bo'lgan. O'sha 90-yillar paytida Volgalarda yurishardi. Endi hozir zamon rivojlanib ketib, mana sharoitlarni qaranglar. Hyundai Staria 2025 Highlimus'ni ko'rsataman. Oilaviy mashina, juda ham oilaviy. Minivan bu 7 kishilik, 9 kishilik, 11 kishilik variantlarda chiqadi. Ancha-muncha funksiyalari bor mashinamizda, ayniqsa mana bu sideniyalarda shu prosta yotib ketasiz xolosda. Yotib ketish mobaynida massaj olib ketishni hech pul bo'lar ekan. Xo'p, 220 voltlik bu yerda razvedka bor. Svet o'chib qoldi, boshqa agar toqqadamagan chiqqaningizda bemalol ulab ishlataverasiz. Tagida kichkinagina bari bor ekan. Va bari ko'rsating, alohida yonib turadi. Staria yozuvlari bilan birga kapitanskiy bu. Hop, mabodo degan joyga mana bu joyda alohida chirog'i ham bor. Ikkala tarafida ham joylashgan. Tepalarda polniy ventilyatsiya tizimi. Mana bu joyda YouTube'ga ulab olib, xohlagan shu o'zingiz xohlagan mavzuda telefonga ulab ko'rib ketsangiz bo'ladi. USB, rasm polniy hammasi bor. Android monitor bo'ladi bu. Bu Highlimuzin variantlarida tomi ozgincha tepaga ko'tarilganroq bo'lib chiqqan bo'ladi. Ko'rsanglar, qozon shaklida chiqqan. Bu ozgina nisbatan qimmatroq bo'ladi oddiy Starialarga qaraganda. Bu 7 kishilik variantda, 9 kishilik ham bor, 11 kishilik ham bor buni. Bu mashinaning yana bitta funksiyasi bor, qarang. Yosh bolalar bo'lsa, allergiyasi borlar bo'lsa juda ham qulay, havoni filtrlab tozalab beradi. Mana shu funksiyasiga besh ketdim, lekin qarang. Havogacha filtrlab tozalab bersa, sizga yana qanaqa qulaylik kerak? Xo'p, endi mashinamizni narxiga keladigan bo'lsak, bu mashinamiz 1.6 gibrid, O'zbekistonga ham bemalol kiraveradi. Narxi o'rtacha CIP Toshkent $50,000 bilan yetkazib beramiz.